Assalomu alaykum azizlar, xonimlar va janoblar. Har birilarga boshlangan hafta sermazmun, yaxshamalarga boy va xush kayfiyatda o'tsin deya bugun siz bilan birgalikda yana tabriklarimizni boshladik. Ayni daqiqalarda Kattaqo'rg'on shahri Ahmad Yassaviy ko'chasi 41-chi xonadondamiz. Demak, xonadonda istiqomat qilib turuvchi Nilufarxon opamiz, ya'ni mani oddoshimga bo'lgan Sankt-Peterburgdan Mohiraxon opalari, qolaversa Zokirjon pochchalari va jigarlari, ukajonlari Mamurjon akamizni tabriklarni yetkazamiz. Albatta azizlar, ularga bugun haqiqatan ikki dunyo saodati hamroh bo'lsin. Demak, bugun ular uchun hamma yaxshi niyatlar, chiroyli istaklarni jigarlariga yetkazib turibdilar. Chiroyli guldastalarimiz Nilufarxon opamizga xush kayfiyat bag'ishlasin. Siz esa kuzatishda davom eting. Siz bilan birgalikda kirib, xursand qilamiz. Сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве. Я люблю тебя. Образ твой года не старят. Серебро в висках пусть тает. И усталости не знает век душа твоя. Bugun bu mening onam ko'rsatuvining barcha ijodkorlari birgalikda Nilufarxon opamizni bugungi tavallud ayyomlari shukrona kunlari bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Biz chiroyli guldastamiz qasidalar bilan eng baxtli onamizni yonimizga chorlab qolamiz. Assalomu alaykum, yuzida nur, qalbida iymon baxtli turgan aziz davramiz qatnashchilari. Biz haqiqatda Kattaqo'rg'on shahar Ahmad Yassaviy ko'chasi 41-chi xonadonga tashrif buyurar ekanmiz. Nilufarxon opamizni izlab, ularni mehrimiz bilan yo'qlab turamiz. Qasagiylar bilan davomiga taklif qilamiz. Assalomu alaykum, kibali mariyonimda yaqinroq. Yana bir bo'lgunki baxtli unutilmas kuningiz muborak bo'lsin. Yana Allohimning eng asl tilaklari va dunyodagi jami yaxshi niyatlardan tilab keldik. Umringiz uzun bo'lsin. Har bir ko'rgan kuningiz bugungidek shodlik va xursandchiliklarga to'lib bo'lsin. Farzandlarni o'stirdingiz. Farzandlarning rohatini, baxt ehtimol kamolini ko'rib yuring. Bilasizmi, sizga kim tomonidan tabriklar keldi? Kutgan bo'lsangiz, bunda surprizlar. Kim sizga bugun shunaqa chiroyli surprizlarni qilishi mumkin? Kutmaganlarda kutganlari har doim qalblarni quvonchlarga, shodliklarga to'ldirib yashasin. Bilasizmi, bugun otajonimdan, onajonimdan qolgan yodgorim. Tomirlarda qonim bir, tikan qilsa jonim bir. Uzoqdaman, lekin yo'l olis bo'lsa ham qalban yaqinman. Nilufarimni muborak etaman degan eng avvalo Mohiraxon opajonimizni nomidan, Zokirjon pochchamizni nomidan va ukangiz Mamurjon akamizni nomidan Sankt-Peterburgdan alangalik salomu va sog'inch guldastalarini siz uchun yo'llab keldik. Va albatta azizlarim, ayol aziz degan qo'shiqlarimiz bugun onajonimizga armon bo'lsa. Дарья де Бурмас, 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 дарья де Бур
farovon shirin shakar hayot kechirib umr guzarolik qiling deya niyat bildiramiz. Ayni daqiqalarda Mohira opam haqiqatdan seni bilan judayam ko'p sirlashardik. Ularni judayam yaxshi ko'raman, sog'inganman, musofir deyman. Qalbimni sog'inch o'rtab turibdi. Qani endi yoniga borsam-u, bag'rimga bosib onajonimni hidisanda bor. Ko'rar ko'zlari bor, yuzlarda ko'raman sanda. Dada jonimdan qolgan gap bo'lmasa deya bag'rimga bosgancha jigarlik rishtalarda yanayam qattiqroq his qilsam. Umri uzoq bo'lsin, bolalarni rohat kamolini ko'rib yursin. Biz jigarlarni o'rtasidagi mehr, muhabbat oqibati hech qachon tark etmasin dedilar. Va albatta siz uchun ikkimizga she'r o'qib berishimizni iltimos qildilar. Eng avvalo ayollarimiz haqida chiroyli she'r maromga qo'yib hazrati jon o'qib beradilar. Umringiz uzoq bo'lsin, shukronali baxtli kuningiz muborak bo'lsin. Albatta yana bir bora tabriklaymiz, qalbingiz xoshlarga to'lsin. Hayotning har qanday shartiga ko'ndi. Ay, qachon ko'nglingga tegdi shamol? Bolam chaqam deding, ro'zg'or ish deding. Bir kun o'zing uchun yashading ayol. Sen erning aybi yotguvchi qalqon. Oila ko'rkiga berursan sayg'al, maylida. Maylida har kun emas, lekin har zamon bir kun o'zing uchun yashading ayol. Shaffof ko'zlarini qo'lingga olib, oltin qo'g'irchoqdagi yasangan xushxol yuzingga upasur, yaxshilab kiyin. Bir kun o'zingga uchun yashagin ayol. Gohida gohida dard birlatilinsa qalbing, go'yoki to'lishmay qolganday qilib, qadringni bunchalar arzon qilmagin. Bir kun o'zing uchun yashagin ayol. Ilohim bugungi kun bardavom bo'lsin, baxtli saodatli kunlar sizni doimo olqishlasin. Quvonch har doimo xonadoningizda hukmron etilsin. Nilufar aka qalbni bir bog'ga qiyoslashadi. Albatta bu bog'da nimalardir o'sadi. Bugun qarab turibman, sizni bog'ingizda mehr, muhabbat, baxt hukmron qilib turibdi. Ilohim bugungi kunda bardavom baxtli hayot siz bilan birga bo'lsin. Tabriklaymiz. Umringiz uzun bo'lsin. Bugun aynan jigarlar, farzandlar, dilga yaqin, qalbga yaqinlar davringizda ishtirok etib turibdilar. Biz musofirni tabrigi hamda bu mening onam ijodkorlarni ham maqsadimiz, tilagimiz bitta. Yaratgan Allohim rizqingizni butun qilsin eng avvalo. Sog'likni tanangizga unvon qilsin eng avvalo. Xonadoningizga baxt, tinchlik, xotirjamlik har doim hukmronlik qilsin. Qut baroka tark etmasin. Endi esa siz uchun tayyorlangan, maxsus keltirilgan shirinliklarimiz bor. Bitta qudrat qasdlaridan shu tot tomon yo'l olamiz va albatta niyat qilib orzular bo'lsa shirinlikdan so'ra. Shirinliklar bilan siylasin hayotingiz har doim shirin bo'lsin deya niyat bildiramiz.
Чуть-чуть он на лед курса дунья, я надо, я ушел.
ko'rkam yuzini ochadi deyishadi. Ilohim, chehrangizda tabassum, lablaringizda kulgu hech qachon sizni arimasin, tark etmasin. Telefonda hozir ayni daqiqalarda Mamurjon ukangiz, Bahromxon opam, Zafarboychonga qarab turibdilar. Pulmon efirlarimizda ko'rib turganingizdek, ularga ayni daqiqalarda nima degan bo'lardingiz? Chunki hozir sizda ichingizdan kelayotgan kechinmalar bor. Bu hayajonli kechinmalar. Har kuni ham bunaqa kechinmalar, bunaqa tilaklar kelavermaydi. Chunki bugun 72 tomondan iyi kelayotganini siz dilingizdagini tilingizga chiqarasiz. Sizni chiroyli niyatlaringiz, qolaversa balki duolaringiz ularda asrar bersa ajab emas. Tepantamiz qasdagilar bilan shu niyatlarni birgalikda tenglaymiz. Allohim, ishona mangina ishlab kelsinlar, rahmat shunday qilganlar. Намекини, я к ним посилен. Сезам, сезам, мы сомбурга турб чуали табрик ларни юлле геллерния. Аллахум, харбур ният ларни, озы ижобат калсан, зиода сабалан албатта. Инхара пабуген сезге, юбказ махчу болгалар мушу еде. Фарзантларизды, турмушларге бирдиз, илайим буларна набиралларге, фарзантларге баш бол бирин. Хамаданизды, хамиша тулхана, мурадхана, яхши кулар бурсан ки, яхши куларизды, хамиша хизмат кылыш, бизге ям насиб кылсын. Хайырдымыймыз, аман болыйлар әзләрем, көргенде кушкун чыгып калабыз. Яхши кулларда дидарлашны, яркен дәстүр алып калабыз. Саламат болыйлар. Яна бер башкырына күйегез мөбарәк булсын.